Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va ushbu videoni ko'rib turganlar, siz YouTube'dagi Diatomni tomosha qilmoqdasiz. Sizlar bilan men Zafarjon. Bugungi videoyimiz o'sha boqayotgan ratinka qushlarimizni, polaponlarimizni video davomida ko'rib o'tishingiz mumkin. Ancha katta bo'lib qolishdi. Hozir 28 kun bir uyga borib qolishdi. Bir hafta bo'ldi olganimga. Ota onasi ham endi xudo xohlasa yana tuxumga harakat qilib turishibdi. Bularda ruchnoyga olishimdan asosiy maqsadim o'sha ota onasini yana ishlatish, ya'ni yana bolalatish maqsad bo'lgan. Shuning uchun ruchnoyga olingan. Ko'pchilik nega oldingiz deb savol berishyapti. Asosiy maqsad shu. Ota onasi bola boqib qolsa bir yilga qaytib ishlamaydi, chunki sovuq tushib qoladi. O'ziga kelguncha bir yildan keyinga bahorga o'tib ketib qolishi mumkin. Shunga bir yil yana bir marta bola olish uchun bolalarni olib qo'ysak, bir hafta 10 kun yoki 20 kun, bir oy ichida ota onasi yana tuxum qo'yadi. Shuning uchun olingan. Ota onasi yana harakat qilib qoldi hozir. Xudo xohlasa bir 10 kunda yana tuxum qo'yishi mumkin. Polaponlarimiz katta bo'lib qolishdi. Ism qo'yishdi, sizlarga aytgandim, hozircha variantlar bo'lyapti, xudoga shukr, lekin hali bir to'xtamga kelmadik. Yana qandaydir takliflar bo'lsa, shu kommentariyada yozib qoldirishlaring mumkin. Videoni oxirigacha ko'ring. Albatta bizni like bosib qo'llab-quvvatlanglar, duo qilib turinglar. Qushlarimiz eson-omon, sog'-salomat katta bo'lsin. Telegram gruppalarimizga, Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Qushlarimizga o'zi bir sutkada 4 mahal ovqat berishga o'tdik o'zicha. Bir sutkada hozir 4 mahal ovqat beryapmiz. Asta-asta sekin 3 mahalga o'tkazib olsak, shunda keyin bemalol kechasi turilmaydi, shu ertalab beriladi, bitta beriladi, kechqurun berilgan, shunaqa rejimga o'tib olamiz, xudo xohlasa. Mana qushlarimiz, hurmatli obunachilar, katta bo'lib qolishdi. Bugun 3-chi kun ovqatlantirishimiz. O'zgarishlar yaxshi, xudoga shukr. Ishqilib duo qilib turinglar. Yaxshi, tez katta qilib olaylik. Qoshig'imizni ham o'zgartirdik. Mana bunaqa qiyich ozgina egib oldik. Sababi qushniki ichidan ovqat yeganda qoshni silkitib ovqatlanadi. Shunda qirg'og'idan chajrab ketadi o'zi. Hozir shu mana shu burchagini mana o'ysimon shakliga keltirib oldik. O'ysimon shakliga. O'sha burchagini ham qoshiq ko'tarsak, to'g'ri kashamiz og'ziga tushadi. Hozir birma-bir ko'rsatib chiqaman. Keyin kasha tayyorlashda ham ko'rsataman. Yana bir narsa, nima deb nom berishdi hali ham o'ylab ko'rganimiz yo'q. Agar sizda qandaydir taklif bo'lsa, bemalol kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Diyarbek, qushlaringni otini nima deb qo'yamiz? Nima deb qo'yamiz? Kashamasha deb qo'yamizmi? Qaysi biri seniki? Qaysi meniki? Kattasimi? Kattasi ekan. Kattasi. Otini nima qo'yasan? Yo'q. Masha qiz bola. Masha qiz bola. Seniki o'g'il bola ya bu? Kecha o'g'lim. Kecha dadasini o'g'li. Buni kamanimni o'qini yopib imaniyatdi. Sherbek, qaysi qush seniki? Ko'rsatib qo'y qo'ling bilan. Qaysi biri seniki, o'g'lim? Asal o'g'lim. Kichkinasidi. Voy, tima. Voy, qo'yver. Bu mijiqlashdan boshqaga yaramaydi. Mijiqlaydi bu. Mana bu idishimiz nima uchunligini aytib o'tdim. Buni ichiga qaynoq suv quyamiz. Shunda kashamizni
sovib ketishini oldini oladi. Shu bir xilda issiq turaveradi. Issiq tursa, issiq suvga uvitsangiz, kasha ham yaxshi uviydi, hamda qushlarimizga ham hazm bo'lishiga osonroq bo'ladi. Qo'lingizda rasmga olibman. Chiroyli qilibdi. Qo'ydan chiqolmaysan. Mushugim kelib kelsa, avo deb yuraysan. Qashano, qizlar uchun tayyorlayapsizmi? Kamda. Yeni qo'limda yuvaladi. Meniki gatima. Oy, yarab. Ima! Ima. Ima. Azalam. Ima, ima. Let's go out of the dark. Do I lost in the sound?